inqirozga qarshi kurashish jamg'armasining ko'proq qismi xalqaro moliyaviy institutlardan olingan, bu hech qanaqangi qo'rqadigan narsa emas. Qachonki sizda bir ichki resurslar, ichki salohiyat bo'ladigan bo'lsa, shunda sizga kredit ham beraverishadi. O'zbekiston o'zining yalpi ichki mahsuloti, savdo balansiga qaraganda va o'zining oltin zaxira fondlariga qaraganda qarzlarning miqdori juda katta emas. Ha, hech qisi yo'q, o'vrilik, buni ziyoni yo'q. Buni qaytaramiz. 2-3 foiz nima bo'libdi? Bu hech narsa emas-ku. Bu xuddi bir narkotikka o'xshaydi. O'zbekiston prezidenti Shavkat Mirziyoyev koronavirusning iqtisodga salbiy ta'sirini yumshatish bo'yicha 19 martda farmon qabul qildi. Hujjatga asosan inqirozga qarshi jamg'arma tuzilib, unga 10 trillion so'm qo'yiladi. Dollarda bu 1 milliard dollardan sal ko'proq degani. Farmonda aytilishicha, inqirozga qarshi kurashish jamg'armasi manbalari etib, davlat byudjeti mablag'lari, xalqaro moliya institutlarining imtiyozli kreditlari va qonun bilan taqiqlanmagan boshqa manbalar belgilanadi. Bu hafta Moliya vazirligi bu borada chiqargan ilk hisobotida jamg'armaning shu kungacha qilingan xarajatlari bo'yicha batafsil ma'lumot berdi. Shuningdek, vazirlikka ko'ra, jamg'armaga bugunga qadar tushgan mablag' 1.5 trillion so'mdan ortiqroq va bu pulning 3dan 2 qismi xalqaro moliyaviy institutlar va xorijiy hukumat tashkilotlarining qarz mablag'lari bo'lib, qolgan bir qismi davlat byudjeti mablag'laridir. Bosh vazir o'rinbosari Jamshid Qo'chqorov Kun.uz'ga bergan intervyusida jamg'armaga pul asosan qayerdan tushishini aytdi. Juda ham ko'p masalalar bor, shuning uchun o'sha 10 trillion so'mlik jamg'arma tuzildi. Bu jamg'arma asosan shu tashqi kreditlar hisobidan shakllanadi. Prezident farmoni chiqishi ortidan O'zbekistonda koronavirus pandemiyasiga qarshi kurash hamda byudjetni qo'llab-quvvatlash maqsadida Osiyo taraqqiyot bankidan 1 milliard dollar so'raldi. Jahon banki 1.2 milliard dollar qarz berish masalasini ko'rib chiqayotganini aytdi. Shuningdek, Islom taraqqiyot banki 140 million dollardan ortiqroq bo'lgan qo'shimcha moliyani va'da qildi. Jamg'arma uchun olinuvchi qarzlar haqidagi rasmiy bayonotlar ortidan ba'zi iqtisodchilar orasida inqiroz davrida yana qarz olish qanchalar to'g'ri chora ekani va nega pandemiya fondiga asosan davlat byudjeti va rezervlari jalb qilinmayotgani borasida savollar yuzaga keldi. Iqtisodchi Begzod Alimovga ko'ra, O'zbekiston kabi rivojlanayotgan davlatlar uchun qarz olish biror moliyaviy muammoni hal qilishning eng birinchi emas, eng oxirgi chorasi bo'lishi kerak. O'zbekistonning tashqi qarzi hozirda 24.4 milliard dollarga teng. Bu yalpi ichki mahsulotning 42% degani. Iqtisodchi Jamshid Muslimov ham ko'p kredit olinishi uzoq muddatda kattaroq muammolar keltirib chiqarishidan xavotirda. Kredit olishga tavsiya qiluvchilar yana bir muhim faktorni inobatga olishmayapti. Bu faktor valyuta faktori. Valyuta o'zgaradi, oshadi. Inflyatsiya bor, inflyatsiya jarayoni bo'ladi, valyutada kredit olamiz. O'zbekistonning iqtisodi milliy valyuta asosida harakat qiladi. Demak, yana nafaqat foiz nuqtai nazardan qarz oshadi, balkim kurs oshishi, o'zgarishi nuqtai nazardan ham oshadi. Mana kurs o'zgardi, dollar kursi O'zbekistonda oshdi. Endi tasavvur qilyapsizmi, qaysi kurs bilan qarz qaytarish ro'y beryapti? Undan ko'rasi Shvetsiya banklarida yotgan davlatning rezervlarini mana shu pandemiya salbiy asoratlarini bilan kurashga bemalol sarf qilish kerak. Ular 0% bilan shu banklarda yotibdi. 0%mi, 1% bilan yotibdi. Va yana 2-3 foizli qarz olmoqchi biz. Nima kerak u rezervlarni, valyuta rezervlari? Nima kerakida? Agar albatta mana shu narsalar qatta yozib qo'yibdi valyuta rezervini davlat xarajatlari, davlatning ijtimoiy majburiyatlarini bajarishga ishlatib bo'lmaydi degan zakon qatta, qonun qatta bor. Agar shunaqa qonun bo'ladigan bo'lsa, bunaqa qonunlarni o'zgartirish kerak. O'zbekistonning oltin valyuta zaxiralari 2 oy avval rekord ko'rsatkichga yetgani xabar qilindi. Markaziy bankka ko'ra, O'zbekistonning xorijiy valyuta zaxirasi 12.4 milliard dollar. Oltin zaxirasi esa 16.3 milliard dollar. Bu zaxiralar to'satdan yuz beradigan shok holatlari uchun xavfsizlik yostiqchasi sifatida saqlanadi. Ammo nega bu zaxiralarga tegilmayotgani rasman izohlanmayapti?
budjet taqsimoti aniq belgilangan bir sharoitda uni qaytadan ko'rib chiqib qaytadan taqsimlash juda ham oson sharoit emas. Shuning uchun ham menimcha O'zbek hukumati birinchi navbatda xalqaro moliya tashkilotlariga murojaat qilib ulardan yordam berishni so'ragan va menimcha bu taktik jihatdan juda ham to'g'ri ish. Karantin yoki karantin bilan bog'liq bo'lgan voqealar balki 20-apreldan keyin tugatilar yoki 1-may oyida ham davom ettirar. Lekin karantindan chiqqandan keyin O'zbekiston iqtisodiyotini qayta tiklash va uni yo'lga tushirib olish uchun bir qancha mablag'lar kerak bo'ladi. Chunki iqtisodiy aloqalar uzilgan bo'ladi bir ko'rinishda. Ko'pchilik korxonalar moliyaviy fondlarga kerak bo'ladi, ya'ni oborot mablag'lari kerak bo'ladi. Ular banklarga murojaat qiladi. Banklar o'z vaqtida, o'z navbatida Markaziy bankdan qandaydir yordam berishni kutadi. Va o'z navbatida bu albatta bir qancha vaqtni talab qiladi. Shuning uchun birinchi navbatda hozirgi vaqtda ichki imkoniyatlardan foydalanib, byudjetdagi ichki belgilangan xarajatlarni qayta taqsimlash bilan bir qatorda xalqaro moliyaviy jamg'armalardan yordam so'ralgan va bir qatorda baribir O'zbekiston zaxiralarini keyingi navbatda, ya'ni O'zbekistonning iqtisodiyoti bevosita tiklash va qayta tiklash uchun ishlatilishi menimcha ko'zda tutilgan. Va bu taktik jihatdan juda ham to'g'ri masala deb o'ylayman. Birinchidan, ikkinchidan agar O'zbekistonning oltin va moliya zaxiralari yuqori bo'lmasa, O'zbekistonda moliyaviy stabillik yuqori bo'lmasa, hech kim o'z-o'zidan qarz berib qolmaydi. Chunki bizni moliyaviy uyg'unlikka hech kim ishonmasa, ular qarzni bermaydi ham va bu masala ancha orqaga cho'ziladi. Shuning uchun bizni oltin zaxira fondimiz bugungi kunda olinayotgan qarzlarni qaytarishi bevosita garov deb qaralishi ham kerak. Ayni damda iqtisodchi Saparboy Jubayevning aytishicha, agar hukumat bu jamg'arma uchun o'z byudjetidagi pullarni sarflaydigan bo'lsa, uning yuki so'ng soliq to'lovchilar gardaniga tushishi mumkin. Bizning 2020 yilgi byudjetimizni daromad qismi 128 trillion. Ya'ni bu soliqlardan tushadi. Endi qo'shimcha shu 1 trillion pulni olish uchun biz yana yangi soliqlar yoki bo'lmasa boshqa to'lovlarni joriy qilishimiz kerak. Bu albatta bugungi inqiroz vaqtida juda qiyin. Shuning uchun biz shunaqa qiyin vaqtida chet ellik moliyaviy institutlarga murojaat qilamiz. Osiyo taraqqiyot bankiga O'zbekiston a'zo, shuning uchun Osiyo taraqqiyot banki bizga juda yengillik foizlar bilan yo foizsiz uzoq muddatga mablag' beradi. O'zbekiston o'zining yalpi ichki mahsuloti savdo balansiga qaraganda va o'zining oltin zaxira fondlariga qaraganda qarzlarning miqdori juda katta emas. Menimcha iqtisodiyotimiz tiklangandan keyin 10-15-20 yil atrofida bu qarzlardan qutulish masalasi bemalol hal bo'ladi va iqtisodiyotimizning qudrati bunga yetadi. O'zbekiston Moliya vaziri Timur Ishmetov 15 aprelda o'tgan brifingda 10 trillion so'm faqat birinchi qadamlar uchun ekani va agar jamg'armaga ko'proq pul kerak bo'lsa, yana ko'proq qarz olinishiga ishora qildi. Oxirgi 3 yilda olib borilayotgan siyosat evaziga xorijiy mamlakatlardan, xalqaro moliyaviy tashkilotlardan arzon qarz resurslarini ham bemalol jalb qilishimiz mumkin, dedi vazir. Jamshid Qo'chqorov ham kredit stavkalaridan xavotirda emas. Birinchidan, endi o'sha xalqaro moliya tashkilotlarining birinchi asosiy bir tamoyillaridan biri mana shunday vaziyatda o'zini a'zo mamlakatlarga yordam berish. Hozirgi paytda jahon bozorlarida stavkalar arzon, ya'ni arzon markaziy banklarda va xalqaro moliya tashkilotlarida. Bosh vazir o'rinbosari O'zbekistonning o'z pullari ham istisno qilinmayotganini ham aytdi. Chorshanba kuni o'tgan brifingda u ichki resurslarimizning ham ishlatilishi ehtimoli katta, ma'lum bir resurslarga ega har qanday mamlakat bunday sharoitda mablag'ni ayab o'tirmaydi. Chunki bugungi kunda mablag'ni ayab o'tirish inqiroz siklini cho'zib yuborish demakdir, deb aytdi. Jamshid Muslimov o'sha ichki resurslar ishlatilishi tarafdori va stavka past ekan deya qarz olinishiga qarshi. Xalqaro bank tizimlari go'yoki bir bankomatu kerak bo'lib qoldi, ya'ni
muammoni hal qilish o'rniga, muammoni tizimli hal qilish o'rniga, ichki resurslarni topish o'rniga, tejamkorlikni yo'lga qo'yish o'rniga, ko'p biznes jarayonlarini, davlat biznes jarayonlarini, xususiy biznes jarayonlarini qayta tashkil qilishga e'tibor berish o'rniga birinchi u xayolga keladigan narsa qarz olish bo'ladi. Narsa odamni emas, bu davlatni, jamiyatni bo'shashtiradi. Va defaultga uchragan hozirgi davlatlarga e'tibor beradigan bo'lsak, Livan bo'lsin va boshqa davlatlar bo'lsin, ularni hammasi xuddi mana mana shunaqa gaplar bilan boshlangan. Ha, hech qisi yo'q, o'g'irlik, buni ziyoni yo'q, buni qaytaramiz, 2-3% nima bo'libdi, bu hech narsa emas-ku. Mana mana shunaqa gaplar bilan davlat nima desam ekan bo'shashadi, ya'ni o'zini qayta isloh qilish, uni o'zini mobilizatsiya, o'z kuchlarini, resurslarini, ichki resurslarini mobilizatsiya qilishdan to'sib qo'yadi. Bu xuddi bir narkotikka o'xshaydi. Qarzni olish yo olmaslik borasida ehtiroslar qizir ekan, masalaning yana bir jihati ko'plarning diqqat markazida korrupsiya. O'zbekiston bu illat bobida jahon indekslarida yaxshi o'rinlarni egallamasligi ko'plarga ayon. Shunday ekan, Muslimovga ko'ra bu pullar naqadar maqsadli bo'ladi degan savol ham tug'ilishi tabiiy. Fraud triangle degan narsa bor, ya'ni firibgarlikning uch burchagi degan narsa bor. Firibgarlikning uch burchagi degani firibgarlikning uch omili degani. Mana shu omil tabiatan firibgar bo'lgan odamga nisbatan emas, balki oddiy siz bilan menga o'xshagan oddiy mutasaddi odamga ta'sir o'tkaza oladigan bir omil. Birinchidan bu omil imkoniyat, opportunity. Tasavvur qilyapsizmi, jamg'armalarga valyuta dollardan kelsa va shunga imkoniyat ma'muriy resurslarga ega bo'lgan, ma'muriy buyruqbos resurslarga ega bo'lgan shaxsda qanchalik imkoniyatlar ko'payadi, shaxslarda, guruhlarda. Ikkinchidan bosim. Qanday bosim? Ikki xil bosim bo'ladi. Bosim va tashqi bosim. Ichki bosim nima deydi? Temptation deydi-ku, sablazm bo'ladi, xohlaydi. Juda tayyor turibdi mana shu pulni, ham imkoniyat ham bor. Ham o'zini qarzlari bor, boshqa muammolari bor, kimdir qaysidir tanishini qamoqdan chiqarish kerak va hokazo. Shunga o'xshagan bosim bo'ladi. Yoki tashqi bosim bo'ladi. Uni tepasida turgan yuqori darajadagi korrupsioner unga bosim qiladi. Qani, qani, davay, mana keldi-ku pul, nima? Qani harakating? Ozgina tushsa endi 2-3% bo'lsa ham deb turadigan bir bosim bo'lishi mumkin. Bu ikkinchi omil. Uchinchi omil ratsionalizatsiya. Ya'ni oqlash. Buni hamma qilyapti-ku deydi. Buni hammaga imkoniyat bor-ku deydi. Mana shu uch burchak, mana shu firibgarlikning uch burchagi korrupsiyada eng kuchli omillardan hisoblanadi, korrupsiyaga eng omil hisoblanadi. Qanchalik prokuratura, kuch ishlatar tizimlar, antikorrupsion tashkilotlar kuchli bo'lmasin, baribir korrupsiyaligini qiladi. Eng effektiv instrument buni nazorat qilib, buni shunaqa darajaga chiqib ketmasligi olib keladigan instrument bu jamoatchilik nazorati, bu erkin matbuot, bu siyosiy kurash, siyosatchilarni nazoratida bo'ladi, parlamentning nazoratida bo'ladi va whistleblower deydi, ya'ni xushtakchilarga imkoniyat, himoya bo'lish. Mana shu tizimlar ishlasagina korrupsiyaga vaziyat ancha yumshaydi. Lekin bu tizim bo'lmasa, hozir o'g'iringlar kredit, o'g'iringlar kerak bo'ladi deganda korrupsiyaga vaziyatni juda ham yuqoriga ko'taradi. Oxir oqibatda qarz hech qayerga ketmaydi. Foizlar hisob bo'ladi, pul o'g'irlanadi, ketadimi boshqa g'arb shotlarga ketadimi, boshqa narsa bo'lib ketadimi yoki yaxshi niyat bilan ham olib shu pulni noto'g'ri yo'lga ishlatib yuborish mumkin. Shu davlatga foyda qilaman deb, lekin protseduralarni buzgan holda shu yomon noto'g'ri yo'lga ishlatib yuborish. Va qarz esa hech qayerga ketmaydi, foizlar hech qayerga ketmaydi. Va oxir oqibatda bu narsa baribir byudjetga, ya'ni soliq to'lovchiga yuk bo'lib qoladi. Pandemiya hatto eng taraqqiy topgan davlatlarni ham shoshirib qo'ydi. Jahon iqtisodi chuqur inqiroz bosag'asida turar ekan. Xalqaro moliyaviy bozorlarga tobora mahkamroq ulanayotgan O'zbekiston qanday yo'l tutishi kerakligi borasidagi fikrlar bo'linganicha qolyapti.